Ha, Bonu, bolalarimga ovqat qani? Ana, qo'llaringiz boru. O'zingiz qiling ovqatni bolalaringizga. Baribir ovqat qilgansiz. Ko'proq ovqat qilsangiz nima bo'ladi? Man sizni xizmatkoringiz emasman, xo'pmi? Tushunmadim. Qayerdan buncha дух? Voy, bilmaysizmi? Manda дух vagon-ku. Tilingiz yana boshingizga balo bo'lmasin. Qanaqa qilib eshik ortiga chiqib qolganingizni sezmay qolmang yana. Manmi yoki sizmi? Kim ketishini yaqinda ko'ramiz. Lekin o'zingga o'zing qilding. Sansiramasdan gapiravering. Sizlashga arzimaysan. Qo'lingdan kelganini qil. Qilaman, ko'rasiz hali. Yo'q, mayli, ko'ramiz.